Rossiyaning migratsiya siyosati o'zgartiriladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin migratsiya siyosatining amaldagi konsepsiyasiga o'zgartirish kiritilishi zarurligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, konsepsiyada barcha ehtimoliy xatarlar hisobga olinish kerak. Xavfsizlik kengashi kotibi Nikolay Patrushevning so'zlariga ko'ra, migratsiya siyosatini kuchaytiruvchi tuzatishlar 2022 yil oxirigacha qabul qilinadi. Hozir migratsiya sohasiga ta'sir etuvchi ma'naviy va mintaqaviy omillar paydo bo'lmoqda. Biz bu o'zgarishlarga o'z vaqtida va samarali javob berishimiz kerak. Dedi Vladimir Putin. Shubhasiz, davlat migratsiya siyosatining amaldagi konsepsiyasini tuzatish zarur. U barcha mavjud va ehtimoliy muammolarni to'liq hisobga olishi, qonunchilikni yanada takomillashtirish uchun asos bo'lishi kerak, dedi prezident xavfsizlik kengashi yig'ilishida. Prezident ma'muriyat va hukumatga 2025 yilgacha migratsiya rejimi va fuqarolik institutini isloq qilish bo'yicha topshiriq berdi. Nikolay Patrushevning so'zlariga ko'ra, migratsiya siyosatiga kiritiladigan o'zgartirishlar migrantlar ixcham yashaydigan joylarda huquq-tartibotni saqlash bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlarni o'z ichiga oladi. Shuningdek, mamlakatda bo'lish qoidalarini buzganlik uchun javobgarlik kuchaytiriladi. Migratsiya kanallari orqali xalqaro terrorchilarni aniqlash choralari ko'riladi. Turkiyada Tayfun nomli yangi ballistik raketa sinovdan o'tkazildi. Turkiya 18-oktyabr kuni Rizi port shahri yaqinida Tayfun nomli yangi ballistik raketasini sinovdan o'tkazdi. Bu haqda Bloomberg xabar berdi. Qayd etilishicha, raketa sinovlari muvaffaqiyatli amalga oshgan. U 561 km masofani rejadagidek uchib o'tgan va Sinop portining qirg'oqlariga kelib tushgan. Shuningdek, raketa mamlakat bungacha ishlab chiqargan qurollarning eng yaxshisi deb baholanmoqda. Tayfun deb nomlangan raketa loyihasi bir necha yillar davomida oshkor etilmagan. Mahalliy ishlab chiqarilgan qurollarning rivojlanishini nazorat qiluvchilar loyihasi haqida ma'lumot berishdan bosh tortgan. Avvalroq Putin Sarmat ballistik raketasi yil oxiriga qadar jangovar navbatchilikka o'tishini aytgandi. Shuningdek, Rossiyaning Ukrainaga urushidagi asosiy quroli ma'lum qilingandi.